Yangi bog'dan. Akram Juvan oshlar. Qozon 200 kilolik, 200 kilo osh damlangan. Qozon 200 kilolik, 200 kilo osh damlangan. Bir minut olsanglar bo'ladi. Mana. Aspovarlar O'zbekiston nomer 1. Suv bo'lgan. Boshqa suv berilmaydi. Mana ustoz Ravshan aka o'tiribdilar. Mana boshqim qizlar bilan tepishyapti mana. Bo'pti, salom aytgin yigitlar hammasiga. Mayli, sog' bo'linglar. Charchamaylik, ehtiyotga bo'linglar. Shuni olmay kelgan, shuni olmay shu turishga. Bular ko'p. Oldindan bordi saniki. Oldin borgan payting ham bor edi, anavga tushgan-ku. Birinchi tuzini ko'ring. Ham olinglar o'sha kaltakni. Qosim bobo oshlari mana. Bo'pti, og'a, sog' bo'linglar, salom ehtiyotga bo'linglar. Bu kuni kuyov bo'lyapti, sani uyatdi-da.